Yulduz Usmonova bilan ko'rishdik. Bitta sahnada qo'shiq aytish bu bizga baxt. Sahnada aqdam u yoqdan bu yoqqa yurib, bemalol qo'shiq aytdik. Xursandmiz biz bundan. Yulduz Usmonova sovg'alar berdilar. Hayajonlandik. Hayajondan yig'lab ham yubordik. Xursandmiz Yulduz Usmonova bilan ko'rishganimizga, bitta sahnada turib qo'shiq aytganimizga. Kichkina yuragimizga Toshkentda xursandchiliklarni, yaxshi taassurotlarni sig'dirib keldik. Kosonsoyga kelib, uyqum ham kelmay qoldi. Hayajondan tushum deb o'yladim. Xursandmiz. Yulduz Usmonova bizga shunchalik e'tibor qaratganlaridan xursandmiz. Мен Исаева Нурзиданы анасы Муминова Салтанат болама. Нурзида қызым туғылғанынан кейін бір 5 айлығыдан у гапырышы башлаған қанақадыр. Қысқа-қысқа сөзләрін гапырып, бізді хайратқа соларды. 1 яшлығыдан хыргой қылып, кичик-кичик сураларын айтарды. Кейін 1 яшы ел өткен сәрі o'zida qobiliyati borligini dadasi ham mana hammamiz sezdik. 4 yoshligidan ajoyib qilib kuylab berardi. Biz ichlarimiz bir boshqacha bo'lib ketardik hayajonlanib. Bundagi qobiliyatni sezganimizdan keyin 5 yoshligida san'at kollejida, Namangandagi san'at kollejida o'tkazilgan tadbirda Nurzida eng kichik jajji ishtirokchi nominatsiyasini olgan. Ushbu san'at kollejining direktori opa bunga taqdirlab, buni hali qalbida turgan shu narsa esdan chiqarmaydi. Maktabga berdik, 45-chi maxsus maktab internatiga berdik buni, chunki imkoniyati cheklangan, ko'zda nuqsoni bor edi. Maktabdagi o'qituvchi tarbiyachilar ham buni talantini, bundagi qobiliyat iste'dodini sezib, bu bilan yaxshi shug'ullanish kerak. Buni qoldirmaslik kerak deb bizga maslahat berishdi. Biz dadasi bilan maslahatlashib, musiqa maktabga, 4-chi musiqa maktabga olib keldim. Nurzidani qobiliyatini ko'rib, bu yerdagi ustozlari, barcha xodimlar Nurzidaga shunaqa mehr berishardi. Nurzida talpinib, maktab musiqa maktabga kelishni o'zi xohlardi. Darsi yo'qlik yo'q kunlari ham boramiz musiqa maktabga boraman deb o'zi xohlab kelib shu bilan mana bilmadim Alloh tomonidan bir berilgan nazar soldi. Yulduzxonim Usmonovani qo'shiqlarini kuylab bir haftani ichida butun elga tanildi. Men bunaqa bo'lishini bilmagan edim. Toshkentga bordik. Toshkentda forumlar saroyida katta anjuman bo'ldi. Shu yerda katta sahnaga ilk bora Nurzida dugonasi Madina bilan ikkitalari chiqishdi. U yerdagi taassurotlarni, u yerdagi men bo'lgan hayajonlarimni tasvirlab bera olmayman. Chunki Nurzida o'zini tengdoshlari qatori imkoniyati cheklanganiga qaramasdan bitta sahnada qo'shiq kuylashi, ayniqsa primadonna bilan qo'shiq kuylashi u yetti uxlab tushimizga ham kirmagan edi. Yulduz Usmonovaga men rahmat aytaman, chunki meni kichkina qizimni, kichkinagina yuragiga shunchalik katta quvonch berdilarki, u kishidan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Ikki dunyo saodatini bersin u kishiga, Yulduzxonim Usmonovaga. Rahmat. Meni qizimni shunchalik bir tasvirlab bera olmaydigan holatga tushirdilar.
Ман Нурзидани имконияти чекланган демайман, чунки буни имконияти чексиз. Ўзини тенгдошлари қаторида мани боламми имконияти шунчалик чексизки, чунки Юлдизхоним Усмонова билан битта саҳнада у кишини қучоқларида қўшиқ айтиш, у киши билан ёма-ён туриш ҳаммага ҳам насиб қилмаган. У ердаги мутасаддилар Нурзидага qanaqadir boshqacha mehr bilan qarashdi, buni ko'zini ko'rsatish kerak, tekshirtirish kerak, bu qizimiz o'zining yo'lini topib ketish kerak, bir kishiga muhtoj bo'lmasdan degan maqsadda Toshkentda buni ko'zini ko'rsatdik, professorlarga olib borishdi, xudo xolisa buni davolashi, o'z yo'liga qo'yishlarini zimmalariga olishdi. Ўша мутасаддиларимизга каттадан катта раҳмат айтаман, чунки чекка жойдаги мани кичкинагина қизчамми шунчалик инобатга олиб эътиборга олишганлиги учун раҳмат айтаман ҳаммаларига. Берган меҳрлари учун раҳмат, берган эътиборлари учун каттадан катта раҳмат. Дадаси ҳам шунақа хурсан бўлдилар, дуо қилишди. Kattalarimiz, uyimizdagi kattalarimiz duo qilishdi hammalari o'zlarida yo'q xursand. Nurzidani ma xursandchiligini Toshkentdan kelib ta'sir hattoki kechasi bilan uxlagani yo'q. Yulduz Usmonovani qanaqadir oldimda turganda his qilyapman, qanaqadir hidlari kelyapti deb men bilan o'rtoqlashdi, opasi bilan, dadasi bilan, dadasining xursandchiligini ko'rsangiz bilmadim, bizning uyimizda to'y bo'lib ketdi. Hammamiz xursandmiz. Rahmat, hammaga rahmat. Shunchalik e'tibor uchun rahmat. Men mana shu 4-son bolalar musiqa va san'at maktabida ko'p yillardan beri faoliyat yuritib kelaman. Mutaxassisligim adanaviy xonandalik bo'limi o'qituvchisiman. Bu maktabimizda iqtidorli o'quvchilar nihoyatda ham ko'p. Bu maktabimizda iqtidorli o'quvchilarning har bir o'quvchining o'ziga yarasha yo'nalishlari bor. Ananaviy xonandalik bo'limi, dutorchi qizlarimiz bor, dutor sinf o'quvchilari, cholg'u yo'nalish bo'yicha doira sinfi bor. Hamda amaliy san'at yo'nalishi bo'yicha haykaltaroshlik, zardo'zlik va hokazo ko'p 7 ta yo'nalish bo'yicha o'quvchilar ta'sil olishadi. Endi hozir shu o'quvchilarni ta'sil olayotgan o'quvchilarni eng iqtidorligiga urg'u beradigan bo'lsam, mana yaqindagina butun O'zbekiston ahlini lol qoldirgan mana shu 2 nafar o'quvchimiz Madinaxon hamda Nurzidaxonlar Toshkent shahrida bo'lib mana O'zbekiston xalq artisti Yulduzxonim Usmonova bilan birgalikda duet aytish sharafiga musharraf bo'lishdi. Biz bundan maktab o'qituvchilari, maktab rahbariyati nihoyatda mamnunmiz. Shundoq bo'lyaptiki, biz bu o'quvchilarni o'sha joyga borib, shunaqa qo'shiqlarni ijro etib, xalqimizni mehridan, xalqimizni yuragidan joy oladi deb tasavvurimizga keltirmaganmiz. Lekin bu o'quvchilarning iqtidori bor o'ziga yarasha. Dars jarayonlarimizda mana shu o'quvchilarimizda ishlash jarayonlarimizda buni kuzatamiz. Iqtidori borligiga ishonsak ham bu darajada chiqib O'zbekistonni, nafaqat O'zbekiston, Koson soyimizni obro'sini mana shu yuqorilarga ko'taradi degan bir his-hayajon bizda yo'q edi. Bu sharafga erilishda mana shu o'quvchilarimizni ustozi Sahadullayev Arslonbek va Arslonbekning yonida turadigan jo'rnavoz barcha o'qituvchilarimiz nihoyatda bu mehnat samaralarini ko'rib nihoyat darajada bir quvonarli holatda turibmizda. Har bir kunini bu qizlarimiz 4 kun Toshkentda yurgan bo'lsa, har bir kunini, har bir daqiqasini, har bir televiziyalar orqali chiqishlarini mana xalq artistlari bilan uchrashuvini biz nihoyatda maroq bilan tingladik.
Албатта, бу мактабимиз учун энг бир катта ютуқларимиз, мактабимиз раҳбариятини мана Умиджон Ражабов бу ўқувчиларга, бу мактаб ўқувчиларига шаҳрати бериётган шарт-шароитларини яққол намунаси деб биламиз. Бундан ташқари, бу мактабимизда мана шу туманимизда тадбирларида, бундан ташқари бу ўқувчиларимиз viloyatlarda o'tkaziladigan, respublikada miqyoslarda o'tkaziladigan barcha musiqa maktab, musiqa va san'at maktabi ko'rik tanlovlarida astodil faoliyat yuritib kelishadi. Mana shu Subjan va Madinaxon qizimizga kelsak, Muhiddin Qoryoqubov nomidagi musiqa va san'at maktablari o'rtasidagi konkursda an'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha qatnashib, maqom qo'shiqlarini ijro etib, Toshkentda eng faol qatnashuvchi sifatida faxriy yorlig'i bilan taqdirlandi. Bundan tashqari Kamalak yulduzlari ko'rik tanlovida diplom, birinchi darajali diplom bilan Rossiyada o'tkaziladigan, O'rta Osiyo davlatlarida o'tkaziladigan konkurslarda bu qizlarimiz albatta eng yuqori darajada birinchi darajali diplomlar bilan mana shu maktabimizni faoliyatini ko'kka ko'tarib kelishyapti. Biz barcha o'qituvchilar, shu maktab rahbariyati, barcha o'qituvchilarimiz kelajakda bu o'quvchilar bilan yana ham astoydil bel bog'lab, bor o'zimizdagi mahoratlarimizni o'quvchilarga yana ham singdirib, kelajakda bu qizlarimizni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist darajasiga yetib borishniga o'zimizni bir hissamizni qo'shishga harakat qilamiz. Va doimiy bu qizaloqlarimizga, bundan tashqari boshqa o'quvchilarimizga, boshqa yo'nalishlardagi o'quvchilarimizga ham omadlarni tilab, hamisha mana shu O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'tarib, san'at sohasida oldinda yurishlarini tilab qolamiz.